Arslon polvon mahkam bo'lay. Ana jobiliyatini do'stlar mana. O'rasib gilam 200 ming so'm qaydasiz. Mana bilan davom etyapti, tushgandan so'ngdagi almashadi. Ay do'stlar, to'yimizga solim bergan akalarning ro'yxatini o'qib eshittiramiz. Ohangaron mashg'ulot vozimiz Burxon hoji akamizning o'g'illari Shohruxxon akamizdan $100 qo'sh gilam solim kelgan. Shamsiddin xon To'ron buvamiz o'g'illari Ibrohimjon To'ron buvamlardan $100 bir gilam solim kelgan. Asror aka doktordan $100 solim kelgan. Everest qodi egasi Anvar akamizdan $100 solim kelgan. Toshkent Oquy Artur odi egasi Dilshod akamizdan $200 solim kelgan. Balg'aldan Jabbor og'amizdan $200 solim kelgan. Zomin Xudo xohlasa Okean odi egasi Jalol akamizdan qo'sh to'y, qo'sh tona solim kelgan. Omon.